Rasulullohning xotini ko'p bo'lgan, xotin voz bo'lgan deb turib, payg'ambarimizga tuhmat ta'na toshini otayotganlar, agar Rasulullohning hayotini yaxshi o'rganib chiqsa, bu gapni gapirgani tillarini tiyishgan bo'lar edi. 4 ta bolasi bor, yoshi bir joyga borib qo'ygan ayolga uylanyapti. Kim? Rasulullohni kuyov qilishlik uchun har bitta sahoba qizini berishga rozi bo'lmasmidi? Abu Salama vafot etdi. Ummu Salama onamiz iddasini oxiriga yetkazdi. 4 ta bola bilan qolgan edi Abu Salamadan. Ummu Salama endi kim erimdan yaxshiroq? Erga teg dedi, erni aytganini qilishligi kerak. Iddasi tugadi. Umar ibn Hattob sovchi qo'ydi Ummu Salama onamizga. Rozi bo'lmadi. Umardan kim yaxshi? Abu Bakr Siddiq sovchi qo'ydi. Unga ham ko'nmadi. Endi Abu Bakrdan kim yaxshi? Qaranglar-da, ikkinchi xotinga sunnatda uylanayotgan akalar. 4 ta bolasi bor, yoshi anchaga borib qolgan ayolga sovchi bo'lishyapti. Bizi davrga kelib, agar avval sunnat bo'lsa, ikkita xotinga uylanishlik. Hozir undan sal balandroq darajaga yetib qoldimi deyman-da. Ayollarning soni ko'pligidan birinchidan, ajrashganlarning soni ko'pligidan ikkinchidan va boshqa sabablarga ko'ra xotinni ikkita, uchta qilishlik hozir zarur bo'lib qoldi. Sunnat deb turib shu ishga qo'l urayotgan ukalar, belni mahkam cheginglar. Bolasini olib qolsa uylanaman. Bolasi yo'g'iga uylanaman. O ikkita bolasi bilan qolganga kim uylanadi? Haqiqiy sunnatni tiriltirmoqchi bo'lsangiz, ikkita, uchta bolasi bilan bo'lgan, mayli yoshi kattaroq bo'lsa ham oling o'g'il bola. Ha, bu siz ixtiyoringiz. Qiz bolaga uylanasiz ikkinchi yoki bolasi siz, lekin qaranglar-da, sahobalar kimga xabardor bo'lyapti? 4 ta bolasi bilan yoshi birga yetib qolgan ayolga. Sunnat uchun uylanib qo'yapsizlar. Jo'ralar ichida bir qizib ketgan paytida kayfiyatinglar, albatta mashaqqat bo'ladi. Keyin ya bo'lmadi deb turib nima qilasizlar? Uchqashib turib irg'ib yuboryapsizlar. O'shuning uchun 7 o'lchab emas, 8 o'lchab kesinglar. Ikkinchisiga sunnat deb uylanayotganlar. Chunki siz sunnat deb uylanganingizda ana musulmonlar uylandi deydi-da, haydab yuborsa ana musulmonlar deb turib, sizni o'zingizni shaxsiy aybingizni bilmayapti buni. Shuning uchun o'ylab ish qilaylik. Qabul qilgandan keyin oxirigacha yetkazaylik. Ummu Salama onamizga mana shu ikkita ulug' sahoba xaridor bo'lganida ularning ikkalasiga ham rozi bo'lmadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zi xaridor bo'lib keldi. Chunki eri duo qilganda birodarlar, Umar ibn Hattobga yo'q dedi. Abu Bakr yaxshi Umar ibn Hattobdan. Abu Bakrga yo'q dedi. Kim qoldi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Shuning uchun men o'lib ketganimdan keyin bola chaqam qanaqa kun ko'rarkin degan g'amni qilgan odam erkak ko'proq pul orttirib qo'ysin demagan payg'ambarimiz. Hamma bolalarga bittadan chek qilib bersin demagan payg'ambarimiz. Chunki bu narsaga hammani imkoniyati yo'q-da. Taqvo qilib yashasin, shuni o'zi kifoya qiladi degan edi. Abu Salama taqvodor edi, Allohning haqiqiy bandasi edi. Kimga qolyapti bolalari? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Bir og'aynimiz aytib bergan edi. Yuragi kasal do'stini banisaga ko'rgani borsa, endi haligi yuragi kasal odam shu ketar soati yaqin bo'lib qolganini sezib, alam qilarmish. Oshnasiga aytayapti. Katta uyda olgan, katta pulni sarflagan, endi hashamatdor dang'illama eshik bo'lgan, endi ketib qolyapti-da. Aytayaptiki, qurib ketgan onavi deyapti xotini. Men o'lganimdan keyin birortasiga tegsa, men solib qo'ygan uyni, men qilgan mehnat huzurini boshqa erkak kishi ko'radimi deb o'lmay turib, oxiratini g'amini qilish o'rniga qolib ketayotgan uyini nimasini qilyapti? Tashvishini qilyapti. Bu birodarlar dunyo ahllarining nikohlanishi. Bu pastkashlik nikohi, hasad nikohi, adovat nikohi. Ha sen o'lsang xotiningga qolyapti-yu, bolalaring yashadi, yo'q. Xotinim erga tegsa, boshqa erkak buni huzurini ko'radi. Tegma demoqchi-da. Endi Abu Salamani qarang. Men o'lgandan keyin albatta erga tekkin. Mendan keyin qiylanib qolmagin. Parvardigor mana bunday kishini bergan meni ayolimga. O'lchovni qaranglar, o'lchovni.